Yoshlarning huquqiy savodxonligini oshirish yo'lidagi navbatdagi qadam. Joylarda islohotlarga daxldorman aksiyasi o'tkazilmoqda. Targ'ibot guruhlari tomonidan tashkil etilayotgan uchrashuvlar minglab yoshlarni qamrab olyapti. Hozir shu haqida. Adliya vazirligi tomonidan Toshkent davlat yuridik universiteti bilan birgalikda o'tkazilayotgan islohotlarga daxldorman targ'ibot aksiyasining qamrovi tobora kengaymoqda. Uchrashuvlarda aholi, ayniqsa yoshlarga mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning mazmun-mohiyati, yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar, imtiyozlar, ularning bandligini ta'minlash, oliy ta'limga jalb qilish, tashqi migratsiya, o'z-o'zini band qilish hamda tadbirkorlikni yo'lga qo'yishga ko'maklashish borasida qilinayotgan ishlar haqida ma'lumotlar berilib, ularning huquqiy savodxonligini oshirishga e'tibor qaratilmoqda. Tengdosh yoshlarimizga o'z huquqlarini tushuntirish jarayonida biz ham o'zimizga ham foydali ma'lumotlarni olyapmiz. Texnika universiteti talabalariga, misol uchun yoshlarga subsidiyalar ajratib berilishi, ta'lim kreditlari to'lab berilishi, magistratura hamda bakalavriat bosqichida ularga yaratib berilayotgan imkoniyatlar haqida batafsil va keng qamrovli ma'lumotlar bo'lib o'tdi, hamda bugungi loyihamiz sovg'alarga boy hamda savol-javob shaklida bo'lib o'tdi. Ushbu uchrashuvni o'ziga xos jihati shundaki, yoshlar bu uchrashuvda juda faol tarzda qatnashdi. Biz ularga O'zbekistonda bugun yoshlarga yoki bo'lmasa fuqarolarga yaratilgan imkoniyatlar haqida tanishtirganimizda, ular ham o'zlarining fikrlarini, munosabatlarini, takliflarini bildirishdi. Shu jihatdan bu uchrashuvimiz juda ham ko'tarinki ruhda o'tdi. Bu narsa shuni ko'rsatadiki, bugungi aholining 60%ni aynan yoshlar tashkil etadi. Jamiyatda agar yoshlarni biz faolligini oshirsak, ularni mana shu islohotlar bilan tanishtirsak, ular bu jarayonda o'zini daxldorligini his qiladigan bo'lsa, o'zini shu jarayonda ishtirokini, faolligini oshiradigan bo'lsa, bundan albatta jamiyat ham, davlat ham, fuqarolarimiz ham birdek manfaatdor bo'ladi. Shuningdek, turli interaktiv o'yinlar va viktorinalar orqali aksiya ishtirokchilarining huquqiy bilimlari sinovdan o'tkazilmoqda.